Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli Football Time kanalining aziz obunachilari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz o'zlarining javoblarini, taxminlarini izohlarda yozib qoldirishmoqda. Bunday e'tibor uchun, bunday ruhiyat uchun biz siz aziz obunachilarga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Jamshid Norsaatov ismli obunachimiz topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchi Manchester City jamoasi a'zosi Gabriel Jesus edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Jamshidni esa yana bir bor g'oliblik bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Barcelona jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida aniq va to'g'ri ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va bizning loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Lewandowski nega Bavariyadan ketishi kerak? Braziliyalik sobiq himoyachi Kafu Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski'ning kelajagi haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Lewandowski nega Bavariyani tark etadi? Kafuning so'zlarini keltiradi Spox nashri. U o'zi shundoq ham ajoyib jamoada o'ynaydi. Bavariyada o'ynash Lewandowskiga dunyoning eng yaxshi futbolchilaridan biriga aylanishga yordam berdi. Lewandowski ushbu mavsumda Bavariya safida barcha turnirlar doirasida 37 ta o'yinda 45 ta gol va 4 ta golga assistentlik qildi. Hujumchining Myunxen klubi bilan shartnomasi 2023-yilning 30-iyuniga qadar mo'ljallangan. Avvalroq Barcelona 33 yoshli polshalik uchalgandi. Lewandowski hali bir qarorga kelgani yo'q. U Bavariyada qoladimi yoki boshqa jamoani tanlaydimi? Buni esa vaqt ko'rsatadi. Ronaldo qirol qaytib keldi. Ehtiyot bo'ling. Portugaliyalik futbolchi Cristiano Ronaldo jamoaga qaytgan Pepe'ni ajoyib kutib oldi. Himoyachi koronavirus sabab Jahon chempionati 2022 saralash yarim final uchrashuvini o'tkazib yubordi. Qirol qaytib keldi, ehtiyot bo'ling deya 39 yoshli Pepe kiyinish xonasidan chiqib kelgandan so'ng Ronaldo baqirgan. Portugaliya terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralashining nimchorak finalda Turkiyani mag'lub etdi. Manchester United, Bavariya, Real Madrid va Juventus nishonidagi futbolchining yangi nayrangi chiqdi. Antonio Rudigerning xaridorlari germaniyalik himoyachi uchun 30 million yevro to'lash kerak deb yozadi Daily Express nashri. Chelsea himoyachisi yozda erkin agentga aylanadi, ammo potensial xaridor futbolchining agentlariga shartnoma uchun 30 million funt to'lash kerak. Nemis himoyachisiga da'vogarlar orasida Yevropaning bir qancha yetakchi klublari bor. Manchester United, Bavariya, Real Madrid va Juventus shu jamoalar safiga kiradi. Rudiger 2017-yilda Romadan 35 million evaziga Chelsea'ga o'tgan edi. Joriy mavsumda 29 yoshli futbolchi Angliya Premier Ligasida 25 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol va 2 ta gol uzatmani amalga oshirdi. Gerard: "Men Barselonaning uzoq yillik muxlisiman." Angliyaning Aston Villa klubi bosh murabbiyi Steven Gerrard kecha Liverpool hamda Barcelona jamoalari afsonalari o'rtasida bo'lib o'tgan xayriya uchrashuvidan so'ng ko'k anoranglilar haqida fikr bildirdi. Xavining kelishi Barcelona uchun ajoyib qaror bo'ldi. Real ustidan qozonilgan g'alaba ular uchun juda muhim. Men Barcelonaning uzoq muxlisiman va jamoa juda yaxshi darajaga qaytganini ko'rganimdan juda ham xursandman", dedi Gerrard o'zining bergan intervyusida. Cavani o'rningni bo'shat, uning ketishi aniq edi. Manchester United yozda Urugvayli hujumchi Edson Cavani bilan xayrlashadi. Aniqrog'i Urugvayli to'pirar klub bilan bitimni yangilamaydi. Manchesterliklar hujum chizig'idagi bo'shliqni Everton hujumchisi Richarlison bilan to'ldirmoqchi. Yozda Manchester United hujum chizig'ini yangilashi talab etiladi. Ijaraga jo'natilgan Antonio Martial ortga qaytmoqchi emas. Marcus Rashford klubdan norozi va ketish payida yuribdi. Cavani'ning ketishi esa aniq. Ronaldo ham jamoa Chempionlar Ligasiga chiqa olmasa klubni tark etishini ma'lum qilgan. Shuning uchun ham manchesterliklar hujum chizig'ini kuchaytirish haqida bosh yuritmoqda. 2018-yildan beri Evertonda o'ynayotgan Richarlisonning o'zi ham kuchliroq klubga o'tish imkonini qo'ldan boy bermaydi. U joriy mavsumda Angliya Premier Ligasida 20 ta uchrashuvda atigi 4 ta gol urdi va 3 ta golli pas berdi.
Ko'ramiz, bu futbolchi Manchester United'ga qay darajada to'g'ri keladi va Manchesterliklar ushbu futbolchining transferini amalga oshirarmikan. Jose Mourinho'ning xatolari u kimlarning boshiga yetgan edi? Jose Mourinho futbol tarixidagi eng sovrindor murabbiylardan biri, ammo bu uning mukammal ekanini anglatmaydi. U ham faoliyat davomida ko'plab xatolarga yo'l qo'ygan. Mourinho'da talentlarni yaxshi farqlay olish qobiliyati bor, shu bilan birga u ko'p yulduz futbolchilardan ayrilgan. Bugun biz Portugal xatolardan tuzilgan ramziy terma jamoaga ko'z tashladik. Darvozabon Peter Cheh. Cheh Mourinho'ning Chelsea'dagi dastlabki davrida o'ta kerakli figura bo'lgan. Ammo portugaliyalik mutaxassis uning o'rniga 2015-yilda Tibo Kurtuani olib keladi. Cheh Chelsea'ning ashaddiy raqiblaridan biri bo'lgan Arsenalga yo'l olib, u yerda bir necha titullarga ega chiqadi. O'ng qanot himoyachisi Glenn Johnson. Johnson Mourinho'ning birinchi Chelsea'da o'z imkonini kutib yashadi, ammo unga yon berilmadi va 2007-yilda 4 million funt evaziga Portsmouthga sotib yuborildi. U shundan keyin APLdagi eng yaxshi himoyachilardan biriga aylandi. Johnson Liverpoolda o'z cho'qqisiga erishgan edi. Futbolchi 2010 va 2014-yilga jahon chempionati, shuningdek 2012-yilga Yevropada Angliya sharafini himoya qilgan. Chap qanot himoyachisi Filippe Luis. Chelsea Luisni 2014-yilda Atletico'dan xarid qiladi, ammo futbolchi Londonda ancha qiyinchiliklarga duch kelgan. U bir mavsumda atigi 9ta Angliya Premier Ligasi uchrashuvida qatnashib, 2015-yilda yana Madridga qaytib ketadi. Braziliya terma jamoasi a'zosi, Ispaniyada yuqori cho'qqiga chiqqan, u 2018-yilda Yevropa Ligasida chempion bo'lgan edi. Markaziy himoyachi David Luiz. Mourinho Chelsea'ga atigi bir mavsumga qaytadi, ammo o'sha qaytish davomida jamoaning ishonchli vakilidan biri bo'lgan David Luizni PSG'ga 50 million funt evaziga sotib yuborilishiga sabab bo'ladi. Himoyachi Parijda 2 mavsum davomida 2 bor Fransiya chempioni bo'ladi. Luiz 2016-yilda Chelsea'ga qaytib, 2017-yilda Conte bilan APLni yutgan edi. Markaziy himoyachi Leonardo Bonucci. Mourinho 2009-yilda Interga taklif etiladi. U jamoaga kelgan zahotiyoq Bonuccini o'z standartlaridan yiroq futbolchi deb hisoblab, arzimagan pul evaziga Genoa'ga berib yuboradi. Markaziy himoyachi 2010-yilda Juventusga yo'l oladi. Undan keyin nimalar bo'lganini esa o'zingiz yaxshi bilasiz. U hozirda Italiyaning milliy qahramonlaridan biriga aylangan. Yarim himoyachi Kevin De Bruyne. De Bruyne'ga Chelsea'da deyarli imkon berilmaydi. Bunga Mourinho yo'l qo'ymagan edi. Belgiyalik futbolchi Wolfsburgga sotib yuborilgan. Kevin 2014-2015 mavsumida Bundesliga'ning eng yaxshi o'yinchisi deb topiladi. Shundan so'ng uni Manchester City sotib oladi. De Bruyne hozirga qadar dunyoning eng zo'r futbolchisi bo'lishga ulgurdi. O'ng tomon vingeri Muhammad Salah. Bu borada ortiqcha izoh berib o'tirishning foydasi yo'q. Jose Mourinho misrlikni sotib yuborib, umrida eng katta xatoni bo'yniga ilgan. Yarim himoyachi Juan Mata. Biz Matani ro'yxatdan chetda qoldira olmaymiz, chunki u Chelsea'dagi fenomenal o'yinlar bilan yodimizda qolgan. Yil o'yinchisi maqomiga bir necha bor sazovor bo'lgan yarim himoyachi 2014-yilda MU'ga sotib yuboriladi. O'shanda muxlislar Mourinho'ning bu qaroridan hayratga tushgan. Mata qizil iblislar safida o'z darajasiga qayta chiqa olmadi. Chap qanot vingeri Aryen Robben. Robben Jose Mourinho'ning Chelsea'dagi dastlabki yillarda muvaffaqiyatli harakat qiladi, ammo nima ham bo'ldi-yu, Mourinho uni Real'ga sotib yuboradi. Ispaniyadagi 2 mavsumdan keyin Robben Bavariya yo'l oladi va u yerda 10 yil davomida haqiqiy mashhurlikka erishadi. Hujumchi Romelu Lukaku. Mourinho qo'l ostida eng muvaffaqiyatli natija qayd etgan futbolchi bu Lukaku edi. Atigi 3ta o'yindan keyin hujumchi Evertonga 28 million funtga pullab yuboriladi. Belgiyalik Goodison Parkda Mourinho katta xatoga yo'l qo'ygan isbotlab berdi. Aynan shu sabab Special One uni 2017-yilda MU'ga olib kelgan edi. Lukaku MU, Inter, hozir esa yana Chelsea libosini kiydi. Hujumchi Ibrahimovic. Ibrahimovic Mourinho o'z jamoasida olib qolishga harakat qilgan kamsonli futbolchilardan biridir. Ammo shvetsiyalik hujumchi Barselonadan kelgan taklifni rad eta olmaydi va 2009-yilda Kataloniyaga yo'l oladi. Ispaniyadagi omadsiz mavsumdan keyin Ibra ko'p jamoalarda o'ynab ko'rdi. Ular ichida PSG, La Galaxy, MU hamda Milanlar mavjud. Hozirda 40 yoshni qarshi olgan futbolchi Italiya chempioni bo'lishga juda yaqin turibdi. Aguero Argentina terma jamoasiga qaytadi, faqat bu safar futbolchi sifatida emas. Argentina terma jamoasi bosh murabbiyi Lionel Scaloni, Atletico, Manchester City va Barcelona klublarining sobiq hujumchisi Sergio Aguero terma jamoada ish boshlashini ma'lum qildi. Aguero bo'yicha qaror barcha tomonidan ijobiy qabul qilindi. Men Sergio va mamlakat futbol assotsiatsiyasi prezidenti bilan gaplashdim. Biz Aguero'ni shunchaki ko'z-ko'z qilish uchun olib kelmayapmiz. Uning jamoada aniq vazifasi bo'ladi, dedi Scaloni. Eslatib o'tamiz, 33 yoshli Aguero bir necha oy oldin yuragi bilan bog'liq muammolar tufayli faoliyatini yakunlagan edi. U Argentina terma jamoasi safida 101 o'yinda maydonga tushib 41 gol urgan va o'ylaymizki, Aguero'ning terma jamoadagi faoliyati, ya'ni ustozlik sifatidagi faoliyati ham juda yaxshi kechadi va u ko'plab zafarlarga erishadi degan umiddamiz.
asosiy nishon Holland. U kelmasa bo'lmaydi. Barcelona rahbariyati Borussiya tubrari Erling Holland uchun kurashni davom ettiradigan bo'ldi deb xabar tarqatmoqda Ispaniyaning Sport S sayti. Manbaning ta'kidlashicha, kataloniyaliklar yozgi transferlar mavsumi uchun Norvegiyalik hujumchini asosiy nishon qilib belgiladi. Jamoa bosh murabbiyi Xavi hujum chizig'ini kuchaytirishni talab qilmoqda. Mutaxassislarning taxminiga ko'ra, Barcelona futbolchi uchun taklif qiladigan shartnomaning moliyaviy tomonlari Manchester Citynikidan kamdorroq bo'ladi, biroq ular hujumchining Ispaniya chempionatida to'p tepish istagi ustunlik qilishga ishonmoqda. Chunki Bundesligadan Angliya Premier Ligasiga yo'l olgan aksariyat yulduzlar ingliz futboliga moslasha olmaydi. 2020-yildan beri Dortmundliklar safida to'purarlik mahoratini namoyish qilib kelayotgan yulduzga Barcelona'ning ashaddiy raqibi Real Madrid ham xaridor hisoblanadi. Ko'ramiz, qaysi jamoa Holandga erishar ekan. Hat-trikka erishgan Eldor Shomurodov o'yindan keyin qanday fikr bildirdi? O'yin qahramoni. Navruz Cup 2022 turnir finalida O'zbekiston terma jamoasi Ugandani 4-2 hisobida mag'lubiyatga uchratdi va muxlislar xursand bo'ldi. Asosiy hujumchimiz va sardorimiz Eldor Shomurodov 3 ta gol urib, g'alabaga katta hissa qo'shdi. Uchrashuvdan keyin Shomurodov Sport telekanaliga qisqacha intervyu berdi. G'alaba bilan tabriklaymiz. Uchrashuv borasida fikrlaringiz. Tabrik uchun rahmat. Yaxshi turnir bo'ldi. Bundan oldin ham biz Namanganda o'ynaganmiz. Bu yerda qanaqa muhit bo'lishini yaxshi bilamiz. Muxlislar stadionga kelib qo'llab-quvvatlaganlaridan xursandmiz. Buning uchun ularga minnatdorchilik bildiramiz. Uganda anchagina jismonan baquvvat, tezkor futbol namoyish etdi. Bu jamoaga qarshi murabbiy tomonidan qanday ko'rsatma berildi? Terma jamoada ko'plab futbolchilar debyut o'yinlarini o'tkazishdi. Terma jamoa qaytadan yig'ilyapti. O'z o'yinimizni rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Hurmatni saqlagan holda aytamizki, O'zbekiston, Uganda, Qirg'iziston kabi terma jamoalardan kuchli. Bizga bunday o'yinlar o'z o'yinimizni yo'lga qo'yib olish uchun juda muhim sanaladi. Terma jamoa tarkibi keskin o'zgaryapti va o'yindan o'yinga katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bu sizlarga qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Murabbiy ideal tarkib izlayapti deb o'ylayman. Shuning uchun tarkibni almashtirib ko'ryapti. Taktik uslublarni sinayapti. O'zga yarasha qiyinchiligi bor, ammo hammasi yaxshi. O'rtoqlik uchrashuvlarida albatta bunday narsalarni qo'llab ko'rish kerak bo'ladi. Keyingi rejalaringiz qanday? Roma safiga qaytib, chempionat o'yinlariga tayyorgarlikni davom ettiramiz, deydi Eldor Shomurodov. Biz ushbu g'alaba bilan Eldor Shomurodovni va milliy terma jamoamizni tabriklab qolamiz va futbolchimizga keyingi o'yinlarda va Italiya A seriyasidagi bo'ladigan uchrashuvlarda zafarlar tilab qolgan holda ko'proq gol urishini niyat qilib qolamiz.